Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Bugun 2026 yil 16 aprelda yana bitta pritsepimiz sotilyapti Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Bizda Amon Trail o'z Instagram sahifamiz ham ochilgan. Instagram sahifamizdan har bitta obunachi 5 ta do'st o'rtog'ini отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'ygan har bitta mijozimizga bizlardan pritsep xarid qiladigan bo'lsa, 1 million aksiya qilib beramiz. 1 million aksiyamiz 10 ta pritsepga amal qiladi. Buning uchun обязательно 5 ta o'rtog'iga отметка qilib, 10 ta do'stiga jo'natib qo'ygani shart bo'ladi. Telefonlarni tekshiramiz, 1 million. Undan tashqari фаркоп larni, elektromontajlarni bonus qilib beramiz. Mana do'stim Surxondaryodan keldi. Surxondaryoni qayeridansiz? Muzrabot tumanidan. Muzrabotdan. Ha. Qachon oldingiz oldin? Men oldingi olganimga 2023 yil olgan edim. 3 yil bo'ldi. Shu yerdan kelib olib Ha, shu yerdan kelib olib o'zim olib ketdim. Siz unda yo'q dedingiz. Xorazmdan ekansiz. Olib ketuvdim, bolalar yaxshi, Xudoga shukr, чётко qilib jo'natib yuborishuvdi. Закон baraka topdim Baraka aka, ha, Xudoga shukr. Baraka topdim. Topmasangiz yana kelib Ha, oldingiz. boya kelmayman, Rossiyaga aytaman yo boshqa Rossiyalarga nima kerak? Bizga o'zimizga shu yerda chiqib turibdi. Rahmat. O'zimizga Bundayda zo'r. do'stim. Bunisi yana ham yaxshi qilingan ekan oldingiga nisbatan. Rahmat. Ha. Chunki Zo'r. o'zi bu sistemaga 2 oy bo'ldi-da o'tganimizga. 2 oy bo'ldi bu sistemaga. Bu mustaqil O'zbekiston bo'yicha bunaqa mustahkam sistemada bunaqa ходовой qismi O'zbekiston bo'yicha topishingiz qiyin. Chunki bizlar eng oxirgi variantiga, hozirgi Euro stilga o'tganmiz. Ha, qo'ldan kelganicha shu xalqimizga chiroyli xizmat uchun qilishda hammasi, ha. xalqimiz. Shunaqa. Bemalol bir мостик, ikki мостик pritseplarimiz tayyor bo'ladi. O'rtoqlaringizga ham. Aka, shu men o'zim Damasim bor, Damasda lekin yuk ortmayman. Mana unga ortaman, Nexia'm ham bor, Nexia'ga ortib bemalol odamlarni olib, bu zo'rda bar. Damasdan ko'ra. Saloningiz ham o'z Ha, salonim ham toza bemalol, turadi. ha, salon ham Buni ham toza. Bitta лобовой yukini bajaradi. Лобо bo'lmaydi. Лобо ga уже u yotolmaysiz, bir bozorga boraman deysiz, yotaman deysiz, uzoq yo'lga yuraman deysiz, yotaman deysiz, bu bo'lmaydi. Лобо ni yana bir joyi bor, лобо ni 10dan biri pul. Ha, 10 shunday. million nima, лобо 100 million bo'lib turibdi, bu Shunaqa, 10 million. shunaqa. Endi har qasini o'zini vazifasi bor. Shunday. Lekin masalan, bitta лобо ni 100 puli yetmayotgan odamga bemalol pritsep tavsiya qilsa bo'ladi. Shunday. 500 kilodan 1,5 tonnagacha xohlagan yukingizni bossa bo'ladi. Bitta yana bitta narsa qulayligi bor. Buni masalan лобо larda bo'lsa uyingizga olib borasiz. Masalan men tovar narsa sotaman. Buni olib boraman, uyga tushirishim kerak. Buni esa tushirmayman. Shunday olaman, yechaman, Mashinani qo'yib qo'yaman. yechib, Ha, mashinada turadi. ketaveradi. Mashinada yuraveraman. O'sha taraflama вообще qulay. Qulayliklari bor, ha. Oldin tovarni tushirardik, yana ortardik. Yakshanba kelar edi, yana ortar edik, yana tushirardik. Bu shunday turadi. Bozor kuni kelar, qarshi ilinadi, ketadi. Mayli, barakasini bersin, yaxshi Rahmat kunlarga aka, ishlating, baraka salomat toping. bo'ling. Xudoga shukr, Yaxshi rahmat. kunlarga ishlating. Hurmatli yurtdoshlar, mana 2,5 ga 1,5 razmerda pritseplarimiz bor. 2,60 ga 1,60 o'ta baquvvat qilingan pritseplarimiz. Mana chorva mollari o'zi yurib chiqish uchun bemalol orqasini ochiladi, pastga ochiladigan qilganmiz. Taxtalari qalin to'rtlik taxtadan bo'ladi. Ikkita otam bemalol ketadi. Yana mollari bosh qismi chiqib turishi uchun oldiga o't 40 santimetr profillar ham chiqarilgan bo'ladi. Bemalol baquvvat pritsep kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Pastda nomerlarimiz bo'ladi. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Mana bu 1,70 ga 2,5 razmerda. Bu ham taglari taxta, chorva mollar o'zi yurib chiqishi uchun nimalari bor. Pastga orqasi pastga ochiladi. Mana telefon nomerlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Hozir Surxondaryolik ukamiz 3 yil oldin bitta olib ketgan ekanlar, yana bitta olyaptilar. Ko'rsatib o'tdik. Endi manzilimizga keladigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, Yerqo'rg'on tomonidan kelaverishda mashina bozorga 400 metr yetmasi 8 etajli дом ni ro'parasida mana Avtoskrab servis. Bemalol kelaverasizlar. Наличие da pritseplarimiz tayyor. Pritseplarimiz заказ ga yasalyapti. Juda baquvvat, qalin, vash qalin listlardan qilinyapti mana. Швеллерlarimiz ramasi швеллерdan bo'ladi. Швеллер ham Begava швеллерdan eng zo'ridan. Mana bu yerga 2 metrga 1.30 bir dona, 2.30 ga 1.30 yana bir dona, 2 metrga 1.30 yana ish qilib, qo'ldan kelganicha xalqqa shu chiroyli xizmat qilish umidida. Gazini bosilyapmiz, hurmatli yurtdoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, chiroyli pritseplar kerak bo'lsa, laykni bosasiz, подписаться bo'lasiz. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Har bitta mijozimizga o'ziga yarasha chiroyli bonuslarimiz mavjud. Bemalol kelaverasizlar.